Qo'limdan kelmaydi, Pit. Senga o'xshamayman. Mendan gasaman. Shundayligimcha qolaveray. Nimalar deyapsan? Jamoaga qo'shila olmayman. Nega meni majburlayapsan? Qo'shilasan. Taslim bo'lmasang yutasan. Nima? Agar taslim bo'lmasang, albatta yutasan. Tushundingmi? Mashq qil, kurash, boshqalardan ko'ra irodaliroq bo'l. Shunda yutasan, sardor bo'lasan. Agar buni eplolmasang, uysiz daydiga aylanasan. Uddalaysan, Louis. Shunchaki bunga ishonish kerak. Qani bo'l. Chopdik. Tezroq.